Xo'p, qizlar, обзор larni davom ettiramiz. Bu vitrinamizda karacha shifon sharflarimizni ranglari to'liq, hamma rangi bor. Бордовый dan tortib cho'ko, синий, qoralargacha kelgan. Hammaga assalomu alaykum. Xo'p, bu qatorimizda mana o'zinglar ko'rib turganinglardek differenza trikotaj sharflarimizni скидка ga qo'yib qo'yganman. Mana 100 ming so'mdan xarid qilib olinglar, qizlar. Bularni o'zini sumkalari bilan birga, mana hammasini o'zini sumkasi bilan bor. Toshlari tushib ketmaydi, choklari juda ham аккуратный, oyatullo. Sovg'alarga ham xarid qilib oling, lekin 4 ta 5 talab olib ketishyapti. Bo'ldi, rahmat. Mana hozircha ranglari bor. Qoralari ham bor ekan, ayverilari ham bor ekan. Anchasi tugab qolibdi, lekin mana shu to'laydi, mana kechmaydi. Ancha kamayibdi. Скидка da foydalanib olinglar, qizlar. Undan tashqari mana bunaqa toshlilardan ham bor differenzamizdan. Bularni ham o'zini sumkasi bor, hammasini. Differenzada bilasizlar, bizda 5-6 xil modellar kelgan. Hozir qolgan modellarni ham ko'rsataman.